urush vaqtida bir askar jang maydonida qolib ketgan yaralangan sherigini olib kelmoqchi bo'ldi unga kapitani shunday dedi endi foydasi yo'q do'sting allaqachon o'lgan bo'lsa kerak ammo askar baribir jang maydoniga bordi va do'stini o'zi bilan olib qaytdi jonsiz tanani ko'rgan kapitan dedi Aytgandim-ku, u o'ldi deb bu hayotingni xavf ostiga qo'yishingga arzimas edi askar ko'zlari namlangan holda javob berdi yo'q janob arziydi uning yoniga yetib borganimda hali o'lmagan ekan u ko'zlarini ochib menga qaradi va jilmaydi oxirgi so'zlari shunday bo'ldi baribir kelishingni bilardim do'stim <laughs> hahene